Assalomu alaykum qadrdonlar. Universal mavzu kanalini doimiy kuzatuvchilari, do'stlar, bugungi mavzuimiz mirza teri bo'ladi. Ya'ni mirza teri, ko'k teridan ishlangan yog'ochlar haqida. Ya'ni ko'rasiz, dumaloq yog'ochlar. Hozirgi kunda qurilish yaxshi ketyapti ko'pchilikning uyida. Ko'pchilik xohlaydi shu mirza terining yog'ochlari nish bilekanligini bilishni. Bunday yog'ochlar esa bu yerda juda ham ko'pgina. Bundan tashqari azizlar, qaranglar, mirza teridan tilingan mana bunaqa yog'ochlar ham bor. Ko'ryapsizmi? Strapila bor, brusoklar bor. Shularning narxini ham hozir ko'rsatib chiqamiz. Reykalarga qiziqsangiz esa, teradan tilingan mana reykalar sizlarga yetarli darajada. Va undan tashqari mana bu yerda garbil, vassaliklar ham bor. Mana ko'ringlar, hozir shularning narxi bilan tanishtiramiz. Mana bu yerda bruslar ham bor, ya'ni mirza teridan tilingan bruslar. Hozir mana shularning narxlari bilan tanishtirib chiqamiz. Undan avval adres bilan tanishtiramiz. Adres Marg'ilon shahri. Marg'ilon shahridan 2 km farq qiladi. Biz asosan ekranga nomor yozib qo'yamiz. Ana shu nomorga telefon qilib istagan vaqtingizda zakaz berishingiz mumkin yoki lokatsiya so'rasangiz, xuddi shu manzilni lokatsiyasini tashlab berishadi. Videorolikni boshlaymiz. Boshlashdan avval agar sizga malol kelmasa, bir dona like nimchasini bosib qo'ysangiz, sizdan g'oyatda minnatdor bo'lgan bo'lar edim. Qanunda boshladik. İbrahim Can aka, yaxshimisiz? Ishlaringiz yaxshimi? Ustozjon, yaxshi kelganlaringizmi? Yaxshi, rahmat. Ishlaringiz zo'rmi? Alhamdulillah, rahmat. Yog'ochlarni qarang, chiroyligini mana do'stlar tomosha qilinglar. Mana bu do'q ketgan, hozir mana shular narxlarini tanishamiz-da endi. Bu quruq ekanda qamasa? Quruq Rustamjon, 4,5 metrli to'sinamiz. Mana tomosha qilamiz. Xudo xolasa. 4,5 metr chiqadi. 4,5 metrli to'sinamiz mana shu. Yog'onligi mana ko'rib turibsiz. Yo'g'onligi endi to'singa tashlasa bo'laveradigan holat. Sinmaydigan yaxshi. Xohlasa baquvat narsa. Donasi nechta? Go'shtsuvagi ichida. Narxi 110 ming so'mdan. 110 ming so'mdan. Rustamjon, 110 ming so'mdan, xudo xolasa. Mana. Bu hozir bitta anaqani ichida nechta bo'ladi? Bu yerda 28 ta 36 talik bo'ladi. Go'shtsuvagi ichida bo'ladi endi buni. Hammasi bir xilda bo'lmaydi Rustamjon. Hammasi bir xilda bo'lmaydi. Aka, hozir biz yog'ochlarni ko'rsatamiz-ku. Mesela uchun bu yerga kela olmaydiganlar bor. Yetkazib berish xizmati qanaqa dastlabkalar bor? Yetkazib berish xizmati xudo xolasa vodiy bo'ylab oborib berishimiz bepul. Xudo xolasa agar tog'da ag'i poytaxtga bo'ladigan bo'lsa, Angrengacha oborib beramiz. Ag'iga xudo xolasa. Do'stlarim, qaranglar, yetkazib berish xizmati haqiqatdan bor ekan mana vodiy bo'ylab Namangan, Andijon, Farg'ona, undan tashqari Toshkentga kirib kiraverish, Angren, Ohangarongacha yetkazib berishadi. Ohangarongacha yetkazib berishadi. Xo'p, bular hammasi hozir bir xil-a? Bir, endi 4,5 metrli nari baquvatlarini ham ko'rsataylik. Qani ko'rsatamiz o'shalarni. Mana bu ham bir xilmi bu, yog'onroq ekanmi? Bular 5 metrli. 5 metrli. 5 metrli, 6 metrli. Keling, bir chekidan ketaramiz. 5 metrli qancha buning donasi? Bu 5 metrli. 5 metrliklarimiz 160 ming so'mdan bu baquvat. 160 ming. Rasa baquvat, ha. Mana. Terilerin narxi mana. Mirza teri edi bu. Mirza teri, xudo xolasa. Mirza teri. Haliga ko'k teri deyishadi buni. Ko'k teri, ha. Bu ham 5 metrli mana. 5 ming. 160 ming. Boshlab 160 ming so'mdan, xudo xolasa. 160 ming so'mdan. Boshlab. Xo'p, qaysini ko'rsataman dedingiz? 4,5 metrli, mana uni ko'ringda mana. Mana mana 4,5 metrligimiz, mana 4,5 metrligimiz. Mana 4,5 metrligimiz 125 ming so'mdan bular. 125 ming so'mda mana bu 4,5 metrlikni ko'ryapsiz. Nariga 110 ming so'm, bular 125 ming so'mda. Hozir mana qurilish ketayotgan ko'pchilikda ba'zilar bilmaydi, teri qancha bo'lyapti ekan, yetkazib beradigan joy bormi ekan deydi insonlar uchun mana ekranga nomor yozib qo'yganmiz. Ibrohim akaga telefon qilib istagan vaqtingizda zakaz berishingiz mumkin. Mana bular qanaqa bular? Bu ham 4,5 metr. Ash 125 ming so'mlik mana. 125 ming so'mda. Endi nariyada 4,5 metrlikcha baquvati bor, podbor bo'lib terilgani. Ular 140 ming so'mdan ular. 140 ming so'm. Mana hozir qarang, mana shu holatda terilarning narxi tushganmi yoki o'rtachami yoki ko'tarilganmi? Terilarning narxi tushgan Rustam. Tushgan-a? Tushgan. Oldin qimmatroq bo'lganda. Mana shu to'sinlarda to'g'riga 160 ming so'm, 170 ming so'm sotilgan mana shu to'sinlar. 4,5 metrlik. 140 ming so'mdan hozir adborligini qilib berilyapti. Hozir siz aytayotgan narxdan misol uchun iltimos aka, shuncha olamiz, bir kelishadigan joyi bormi deganda tushib beradigan joyi. Xudo xolasa tushib beramiz Rustam. Demak, bu hozir taqab qo'yilgan narx emas. Yo'q, aytilgan narxdan ham tushib beriladi Rustam. Aytilgan narxdan ham tushib berish. 4 metrligimizni ko'rsataylik. 4 metrligini ko'rsatamiz. Do'stlar, agar like bosmagan bo'lsangiz, sizdan jalb emas, bittadan like bosib qo'yinglar. Mana 4 metrli quruq to'sinlarimiz. Mana. Qurilgan bu yerda hali man qo'l ko'rmadim.
Bu qanchadan bu? Bu 70 ming so'mdan. 70 ming so'mdan bir donasi. Bu ham xuddi shunaqa. Endi bu ham 4 metrli, bu 90 millik holati. Endi kimdir 70 ming so'mlikda oladi, kimdir 90 ming so'mlikda oladi, kimdir 80 ming so'mlikda oladi. To'g'ri. 70 ming so'mdan 100 ming so'mgacha to'sinda holati bor. Kimdir? To'g'ri haqiqatdan. Kimdir baquvatni tashlayman deydi, kimdir nimasini tashlayman deydi. Mana ingichkalarichi, ingichkalar. Bular sarrobli emas Rustamjon. Bular 6 metrli sarrob. 6 metrli nima? Bu 4 metrli. 4 metrli lagamiz mana. Sarroblar qanchada? 6 metrli. Xo'p, 6 metrli sarrobimiz mana unisi 100 ming so'm Rustamjon. 100 ming so'm. Unisi 100 ming so'm, mana unisi 80 ming so'm. 80 ming va 100 ming so'm agan. Tanlab olaverasiz. Xo'p, endi? Endi 5 metrli mana u sar yengiroq to'sinlarimiz mana 5 metrli to'sinimiz. 5 metrli mana. 5 metrligimiz. Aytaveraman bularni. Bular 145 ming so'mdan. 145 ming so'mdan. Bu ham go'sht tubagi ichida bo'ladi. Ja ingichkasi chiqmaydi-da buni. Ja ingichka, ja ortiqcha ingichka narsani tiqilmaydi endi. O'ziga holatiga mos, hali o'zini mos holat dedi. Aka to'g'risiga bu kishi aka halol insonlar, o'sha oldindan gaplashgandik, sizni aldashmaydi. Agar mabodo sizni aldashsa, men o'zimga ham telefon qilishingiz mumkin bo'ladi adminga. Xo'p, narxini ko'rdingiz. Mana bular qanaqa mana ichkaridagilar, nima bu? Bular 3 metrliklar. 3 metrli ustunlar bular. Masalan, mana manularimiz bor. Bular 15 ming so'mdan. 15 ming so'm. 15 ming so'mdan. Bular 4 metrlik-a? Yo'q, 3 metrlik. 3 metrliklar. 3 metrliklar. Mana ular bular 30 ming so'mdan baquvvatroq. Bular nimaga ishlaydi bular? Bu nimaga ishlaydi? Anu sarrobda yer ustun pustun bu narsalarga ishlaydigan narsa bu. Keyin mana u kashelli. Bu kashelliklar mana bular 4 metrlik bo'ladi. 4 metrlik mana shular 25 ming so'mdan mana shular. Tushunarli. Biz mana ichkaridagini ko'rdik. Endi qaysini ko'ramiz aka? Ota bolalar mana shunaqa qilib sotib yuribsiz-ku. Ota bolalar mana bozorda sotishadi. Tarozda o'tirib turing. 6 metrli nimadir ko'rsatmoqchi edingiz? 6 metrli to'sinimiz. 6 metrli to'sinimiz. Mana shu narsalarni yana takillar teng aka. Zo'r ekan ovoz. Urug'dan. Ammo baquvvat to'sin. Xudo xolasa. Mana shunaqa yog'ochdan ishlatsangiz qurilishga zo'r chiqadi mana. Qarang. 200 ming, 220 ming sotilgan mana shular ustidan. Endi bitta narx ayting endi 200 ming yoki 220 ming? 180 ming so'mdan obunachilaringizga qilib beraman. Dastavkasini 220 ming so'm ham emasakanda 180 ming so'mdan olib o'tirib beraman xudo xolasa. Mana bizni obunachilarga mana takillab turgan 180 ming so'mdan 6 metrli yog'on baquvvat moloq yog'och ekan. Mana mashinalar ham 6 metrli. Oo mana. Misol Rustamjon hozir to'g'ri gap borsa, hali sotiladigan terak bor deydigan odamlar uyga borsa, mana shu narsani hozir biz 180 ming so'm sotyapmiz desa ishonishmaydi. Qarzon haqiqatdan tushibdi. Terak necha bo'lsa, muncha bahoda turishaveradi. Tushib ketibdi. Mana azizlar, mana tushib ketibdi deb yozganman. Mavzu haqiqatdan narxi tushgan. Xo'p, mana bu yerda ingichka teraklar ham bor ekan. Mana hozir mana 5 metrli yoshi 145 millik holati. Oppoq ekan bu. 145 millik holati mana shu. Keyin mana bu yana 3 metrliklarimiz bu. Bu 3 metrlarimiz 15 ming so'm bular. Kerakda kimgadir bu ham ko'p. Kashi pashi u bo'lasi. Mana bular ham 15 ming so'mdan xudo xolasi. 15 ming so'mlar. Mana bu yog'ochlarni ko'rib chiqdik. Xo'p. Endi nimani ko'rsatasiz bizga aka? Narada. Narada nima? Pasta, pasta. Aka, bitta savolda. Siz terak purishsiz-da, to'g'rimi? Terak olasiz, terak sotasiz, kesasiz. Xudo xolasi. Xo'p, sizga telefon qilsa, bizda terak bor desa olasizmi? Rustamjon. Qatta bo'lsa ham teraklarimiz bor desa, realni sotiladigan terak bo'lsa, xudo xolasa nasib qilsa, borib olib ko'rib hisobimiz chiqib qolsa, olamiz xudo. Kelishib qolsa, kelishib qolsa. Faqat ko'k terak. Faqat ko'k terak. Ko'k terak emasmi? Yo'q, bir xilgilar Kaliforniya deydi, boshqa deydi. Faqat bizga ko'k terak, mirza terak, ana shunaqa narsalar bo'lsa. Qurilishga ishlaydi. Qurilishga ishlaydigan materiallar. Yo'q, unaqa narsani olmaymiz. Tushunarli. Do'stlarim, qaranglar. Mana sizlarga teraklarni ko'rsatdik. Xohlasangiz, xohlagancha sotib oling. Xohlagan joyingizga dastaklar qilib yetkazib beradilar. Agar o'zingizda mirza teraklar bo'lsa, olib ketadilar. Xo'p, bu qanaqa yog'ochlar bu? Bular 6 metrli strapil. Rustam, 6 metrli strapil mana. 6 metrli strapilar 60 ming so'mdan bu. 60 ming so'mdan mana. Yog'onligini ko'rib turibsiz, qanchalik ekanligini. Xo'p, endi mana bu 4 metrli. Bu 4 metrli to'sinlarimiz mana Rustamjon. 4 metrli to'sinlar. 4 metrli mashinalar 3 pachka chiqqan.
3 pachka mashinalar 90 ming simdan Rustamjon. Qancha 90 ming simdan? 90 ming simdan. Variyat kerak. Teralar mana. Mana bu ham yog'on ekan, bir xil shkilgan ekan. Mana uchovi bir xildi, 90 ming. Uchovi bir xil ekan. Yetarli darajada. Keyin mana 4,5 metrli to'sin bilan 5 metrli to'sinimiz bor. Mana 170 ming, 160 mingdan qilib beraveramiz mana shu to'sinni. Mana shu 160 ming so'mdan-a? Mana 4,5 metrligi, 4,5 metrli atborligi. Rasa baquvati 150 ming so'm mana. 150 ming so'mdan olib ketdi mana yo'g'on. Ular 110 ming so'mdan holati 150 ming so'mgacha yo'g'on yuqasi bo'lib chiqib ketaveradi. Haqiqatan. Kimgadir 110 minglik kerak, kimgadir 130 minglik, kimgadir 150 minglik kerak. Holatiga qarab nima qilinaveradi. Tushunarli. O'rtadagilar nima o'rtadagilar? O'rtadagilar mana shu ustun tagiga sarroq, parroq, sarroq tagiga, tom tevasiga ishlaydigan narsalar bular. Puli qancha bular? Bularniki 40 ming so'm. 40 ming. Bularniki 40 ming so'm, baquvat. Endi mana ular kashshaylilar, 15 ming, 20 ming, 4 metrli nimalar? 15 ming, 20 ming so'm degan bular. Endi azizlar tomosha qilamiz, vassaliklar. Vassaliklarimiz Rustamjon bu. Buni eni yani 12 dan 15 gacha bor. 15 gacha bor. 12 dan 15 gacha. Hamma razmeri bor buni. Buni qozog'i bor. Buni qozog'i yo'g'i ham bor. Hozir planamada chiqyapti. Buni narxi 20 ming so'mdan. Narxi. Hammasini narxi. Qozog'i boriniki bor. Qozog'i bu qozog'ligi 18 ming so'm. Qozog'i yo'q, archilgani, qurt tushmaydigani 20 ming so'm. Endi buni hali nima edi bir xilga odam qozog'ini archilgandan bergin deydi. O'shani hisobiga qozog'ini archdi, nima qilingan? Talab hammada har xil. Kimgadir qozog'li kerak, kimgadir postlog'i bilan. Postlog'i bilan demoqchi mana. Postlog'i bilan. Postlog'i bilan, postlog'isiz bo'lgan. Postlog'i bilan 18 ming so'm, postlog'ini archilgani 20 ming so'm. Somsapazlarga mana qanaqa narsa sotmaysizlarmi? Endi mana garbilimiz. Garbil mana. Bu 4 metrli garbil deyiladi. Hammasi 4 metr bo'lmaydi buni. 1 metrdan 3 metrgacha. Mana yonini ko'rsatingda. 1 metrdan 3 metrgacha ulag' bo'ladi Rustamjon. 1 metrdan 3 metrgacha ulag' bo'ladi. O'zi nech metr? Bu 4 metrli qilib, misol mana 3 metrga 1 metrda ulab qo'yilgan, 2,5 metrga 1,5 metrda ulab qo'yilgan, 2 metrga 2 metrda. Prosta tevasini 4 metrli qilib, mana shunaqa qilib qo'yib qo'yilgan. Buni 1 metrga, 1 metrga 4 metr bo'ladi, tevasini o'zi 4 kvadrat bo'ladi, tevasini o'zi 4 kvadrat bo'ladi. Buni narxi, 15 ming so'm. Donasi? Kvadrati 15 ming so'm. Ha, 1 kvadrati 15 ming so'm. 1 kvadrati 15 ming so'm. Bir xila ikkovi. Endi buni qozog'i archilgani bor Rustamjon. Postlog'i archilgani bor. Uni postlog'i archilganini kvadrati 17 ming so'm. Postlog'i bor 15 ming so'm, postlog'i yo'g'i 17 ming so'm. Mana narxni o'g'lar bilan ko'rib oldik. Endi bu narsani ko'ramiz endi. Kel o'g'lim yonimda turgin endi men uzoqda turmasdan. O'g'lim chiqib qolsa ham bo'laveradi. Mayli chiqaversinlar qani. Mana vassamiz Rustamjon. Bu shoh vassa deyiladi. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 ta. 10 tali 10 tali 11 tali qilib terib 10 ming so'm sotyapti. 10 ming so'm, 11 ming so'm sotyapti Rustamjon. Endi hozir buni kvadrati chiqmaydi boshqa bu demasdan 15 tali qilib terdirdik. 15 tali qilib 14 ming so'mdan sotyapmiz buni kvadratini. 1 kvadrat 14 ming so'm. 1 kvadratini 14 ming so'm. 14 ming so'm. Ha, qalinda qalin, eniga ham 50lik, unaqa hali gugu cho'piga o'xshab nima qilmaganmiz, mana o'z qalinda qalin. Buni asosan nimaga ishlatishadi? Bu to'sin tevasiga vassa qo'yib turib, vassan tevasiga qamish qo'yiladi. Ha, lom bosdi. Loy bosdi-da, o'sha tevaga nima qilinadi? Mana yerdagilarchi, yerdagilar. Bu yerdagilar teri sotilgandan keyin tevasiga terib chiroyli qilib, mana shunaqa qilib nima qilinadi? Buni mana shunda alohida ham sotasizmi? Alohida ham sotilaveradi buni. Tushunarli. Bularni narxini aytdingiz 14 ming so'm. Bular 14 ming so'mdan 15 tadan terilgani. 15 tadan. 15 ta agar menga yo'q 10 ming so'mdan terib bergansiz, 10 talik qilib turib, misol 10 talik, 11 talik qilib turib, 10 ming so'mdan qilib berishimiz mumkin. Endi 15 talik qilib, hozir 14 ming. Unga ham bunga ham farqi yo'q, puli bir xil chiqaveradi. U ham qo'yga o'sha, bu ham qo'yga o'sha qo'pol qilayotganda. Bular strapilar mı bular? Bular strapilar, 5 metrli. Strapilarni ko'ramiz endi yana. 5 metrli mana bitta, ikkita, uchta, to'rtta pachka.
to'rtta pochka bir xilda. Bir xilda bular, ha. Nech metr dedingiz? 5 metrli. 5 metrli strapeli yog'ochlari. A, qanchadan bular donasi? Bularda 45 ming so'mdan. 45 ming so'mdan qilib beramiz. 5 metrli. 45 ming so'mdan sizga yetkazib berishadi mana. Endi mana 4 metrligi bor. 4 metrligi bor. Bular 35 ming so'm. 35 ming so'mdan bular. 35 ming so'mdan bular. Mana. Xo'p, bular bularchi bular. Endi bu 6 metrli. 6 metrli. 6 metrli strapeli mana shu. Xullas. 60 ming so'mdan qilib beramiz 6 metrli. 60 ming so'mdan donasi. Endi bu 5 metrli sarrofimiz mana Rustamjon. 5 metrli sarrof bular. 5 metrli sarroflar. Strapilidan ko'ra sal baquvvatroq bo'ladi. Strapilidan. Bir xilmi yoki? Yo'q, buni puli 5 metrligi 60 ming so'm. 60 ming so'm. 5 metrli strapilan narxi 45 ming so'm, 5 metrli sarrofimiz 60 ming so'm. Xo'p, mana ular endi 6 metrli. 6 metrli. 6 metrli strapilalarimiz bular. Qanchadan bular aka? Xo'p, bu 6 metrli strapilalarimizni 60 ming so'mdan qilib beramiz, xudo xolasa. 60 ming so'mlar. Mana sizlarga hozirgi vaqtdagi narx-navolar. Ayni o'ynab turgan paytdagi mana ishlab turgan narx-navolar. Mana o'rtadagi nima qanaqa yog'ochlar? Aytib ketaveramiz keyin. Bular brus, brus deyiladi. To'singa tashlashadi ko'proq. 7 ga 13 bo'ladi. 7 ga 13. Buni narxi 90 ming so'm, Rustamjon. 90 ming so'm. Agar 100 tadan ortiq olishadigan bo'lsa, 85 ming so'mdan hisoblayveramiz. 4 metrlik-a? 4 metrli 7 ga 13. Donasi 90 ming so'm. Agar 100 donadan ortiq olinadigan bo'lsa, 85 ming so'mdan yuk ichida ketaveradi. Ko'proq olsangiz 85 ming so'm, undan kamroq olsangiz demak 90 ming so'mdan ekan. Masalan 50 ta olishadigan bo'lsa 90 ming so'mda, 100 tadan ortiq olishadigan bo'lsa 85 mingdan hisoblayveramiz. Chorqirrasi hamma yo'g'i mana shunaqa bo'ladi. Bu 7 ga 13 bo'ladi bu yo'q. 7 ga 13 bo'ladi. Bu 110 ming so'mdan. Bu 110 ming so'mdan. 110 ming so'mdan. Endi mana uni sal abzori bo'ladi-da, buni sal garbirog'i bo'ladi mana uni. Mana bu. Bunisi chorqirra bo'ladi, to'rqirra bo'ladi, hamma yo'g'i. Ara tegan bo'ladi. Tushunarli. Endi bizga nimani ko'rsatasiz aka? Endi 3 metrli, 4 metrli nimalarni ko'rsatamiz? Mana bularmi? Ha, 3 metrli strapilamiz. Strapila 3 metrli strapila. Kaltalardan mana. Nechiga nechi bular? Bular 4 ga 12 bo'ladi. 4 ga 12 bo'ladi. Pula qanchadan bor? Donasi 30 ming so'm buni. 30 ming so'm bular mana strapilalar. Bu 4 metrli murlatga. Tom tevasiga nima qo'yib turib, o'sha to'sin baylashadi. Shunaqa murlatga ishlatiladi bu. Bu 35 ming so'mdan bu. 35 ming so'mda. Xo'p, endi. Keyin mana rekalarimiz. Terakni rekalarida mana. Nechiga nechi bular? Bular 4 ga 4 bo'ladi. 4 ga 4 rekalar. Qancha bo'lapti keyin bular? 4 ga 4 rekalarimiz uzuni 4 metrli bo'lsa hammasi. 4 metrli bo'lsa 4 ming so'mdan. 4 ming so'mdan 1 metr. 1 metri 4 ming so'mdan. 1 metr 4 ming. Agar 3 metrlik, 2 metrlik qo'shib olamiz deysa, 3800 so'mdan. Agar 2 metrligini o'zini olamiz deysa, 2 metrligini o'zi 3,5 ming so'mdan qilib beramiz Rustamjon. Kalta kichigiga qarab narxi tushaveradi. Agar bir xil uzunini qilib berdiysizgan bo'lsa 4 ming so'm, 3 metr, 4 metr, 2 metr aralashsa 3800 so'm, agar 2 metrligini o'zi bo'ladigan bo'lsa 3,5 ming so'mdan qilib beramiz Rustamjon. Ha, tushunarli bo'ldi. Endi bularni ko'ramiz. Endi mana 4 metrli mana to'rqirrasi. 4 ga 12 bo'ladi. Quruq bo'ladi. Holat yaxshi. Buni ko'proq nimaga ishlatishyapti? Bular strapilaga ishlatishadi buni. Bu 48 ming so'mdan Rustamjon. 48 ming so'm. 48 ming so'mdan. 4 metrli. 4 metrli. Endi mana bu bruslarimiz yana. Bu 90 ming so'm. Agar 100 tadan ortiq olishadigan bo'lsa 85 ming so'mdan qilib beramiz. Tushunarli. Keyin mana 5 metrli strapilamiz Rustamjon. 5 metrli strapilamiz 75 ming so'm. 75 ming. 75 ming so'm. 70 mingdan qilib beraveramiz 5 metrli strapila. Tushordingizmi 5 ming so'm? 5 ming so'mdan tushdi. Endi agar 6 metrli strapila qilib ber deyishadigan bo'lsa, nima bo'ldi? Bitta 4, bitta 3 qilib beramiz. Uni 6 metrga beramiz, masalan, bitta 4, bitta 3 ni. Xo'p, uni 75 ming so'mdan qilib beramiz Rustamjon. 5 metrligi 70 ming so'm, 6 metrligi 75 mingdan qilib beramiz Rustamjon. Gap yo'q, endi. Endi mana murlatimiz. Mana murlat. Nima degani? Murlat endi tom tevasiga buni ham 2 xil, 3 xil bo'ladi. Bu 30 ming so'mlik xonasi bu. Donasi 30. Donasi 30 ming so'mdan 4 metrlik. Nariga 35 mingdan, mana unisi 30 ming so'mdan qilib beramiz. Xudo xolasa. Mana sizlarga yog'ochlar, ana sizlarga rekalar, ana yerda strapelalarni ko'rdik. Xo'p.
İndi, indi bana bu xarı mıydı? Bu xarı bu. Xarı. 18'ge 18 bo'ladi bu. Hı hı. Rustamjon. Hoş. 18'ge 18 bo'ladi Rustamjon. 5 metrgacha. 5 metrgacha 100 misim bu. 5 metrgacha. 5 metrgacha. 5 metrdan ağa 6 metr, 7 metr, 8 metr, 9 metr bo'ladigan bo'lsa 120 misim ağa. Hozir sizda 4 dona ekan. Bundan ko'pgina keladimi? Bundan hozir chiqyapti, xudo xolasa bundan qilib beraman. Keyin buni 14 ga 14 i bor Rustamjon. Az bu 18 ge 18, 14 ge 14 var, 4 metreligi. Onun metre 50 misimde. Onun metre 50, daha az 200 milye doğru geliyor. 14 ge 14 bolar. Maşetle mağaz bitti gibi yapıyor. Baya dostlar karıyla bir yerde yağaç otdayam, kopya da otkaya sefer ki yegenemizde. Cüdayam sığmak etkendi. Bu akı indi dastaf kesti tikinerken. Daha olası. Kop, jolage, sot olup, yana keledi, yana getirdi. Sizden hem sot oluşadı. İnşallah daha olası. Bruslar hali ko'p keladi. Burus deydi bu. Burus. Bu xari deyiladi, peshxori deyiladi nimalarga? Robot tevalariga, nimalarga xari qilinadi. Aka sizdan yana bir narsa so'ramoqchi edim. Ana bu yer nima? Mana bu yer. Xudo xolasa mana shu yerga kelgusida ko'ringlar Rustamjon. Sasna qilmoqchimiz inshaalloh. Xudo xolasa Alloh qodir qilsa, mana shu yerga naves qilib, mana shu yerda Xudo xolasa sasna bozori qilamiz. Hozir Mirza Teri sotyapsiz. Hozir Mirza Teri sotyapmiz. Mana shu yerga Xudo xolasa sasna qo'shmoqchisiz. Mana shu yerga Xudo xolasa inshaalloh chiroyli qilib naves qilib sasna qilmoqchimiz mana shu yerga. Ham sasna ham teray bo'ladi xudo xolasa Rustamjon. Ham sasna ham teray bo'ladi. Maydon bor ekan-da. Maydon bor, joyimiz bor xudo xolasa. Tepasini yopib asfaltlansa yoki stashka qilinsa zo'r joy bo'lar ekan. Inshaalloh. O'shanga hozir nimalar turib oladi, nima qilib, ana shu yerda moslayapti sasna. Kimdir kelib qilaman desa-chi. Xudo xolasa Rustamjon, agar sizga telefon qilib, aka, mana shu bizam Marg'ilondan qilmoqchimiz desa, nima deysiz? Xudo xolasa birga ishlash. Niyatingiz bor-a? Niyatim bor, xudo xolasa. Tushunarli. Aka, endi ishlayotgan ikkita nomeringizni aytingki, shtobi shu nomer aytganingizdan keyin o'sha ikkita nomer aytingki, ikkita nomer sizga telefon qilishganda taqitganda javob berasiz. Qaysi nomerlar? 90li, 395, 10-00 i 91li, 040, 31-35. Demak, mana shu nomerlar ekranda turibdi, yozib qo'yilgan. Biz yana jivo holatda so'radik, do'stlar, mana sizlarga ko'rsatdik. Yumaloq yog'ochlarini, terialarini, har xil sarrof, strapila, to'silarni ko'rsatdik, rekagacha ko'rsatdik. Sizga kerak bo'lsa, dastavkasi bor ekan mana. Usta, mana sotuvchi akamiz halol inson, uje gaplardan bilim turibdi. Biz esa ko'rsatuvni mana shu yerda yakunlasaymiz. Keyingi ko'rsatuvlarda ko'rishguncha. Xayr. Xayr.